Mas'uliyatsiz odamsizlar вообще. Nimaga shunaqa qilasizlar? Kechirasiz, kechirasiz, kechirasiz. Men mashinamda urish mumkin A emas. nima farqi bor sizga ham? Pulingizni beryapman-ku. Yo'lingizga qarab keting. Yuragim to'ldi mani, bu qalbim o'ldi mani, janona. Hozir bormadi. Ko'zlarim to'ldi mani, shu dardga qoldi mani, janona. Ishonib senga qara, aldanib qoldi mani, janona. Kutganim bo'ldi yolg'on, sevganim xatodir, janona. Oh, Telba aylab devona, aylama holim mani yomona. Oh, janona. Bo'ldikmi biz bir? Ha? Aka, bu holatda men urisholmayman-ku. Endi kulib urishasiz-da mana. Men mashinamda faqat kulib urishim Ammo mumkin. qo'shiqni qiynab yubordingiz. Yoqdimi? Qo'shiqni egasi eshitdi ammo. Egasi eshitgan. Urishmang telefonlarda, taksilarda, iltimos. Bizchi kunduzi bilan ish qilyapmiz, kechasi ham mana tirikchilik. Xo'p, bo'ladi. Urishmanglar qaytib. Endi urushmayman. Kayfiyati yo'q odamlarni kayfiyatini ko'tarar ekansiz. Aytavering. Bo'ldi, bo'ldi.